Qirtib yuradi ko'pchilik ustalar, bu to'g'risi, faktda bu. Usta uyingizga kelganda toza kiyimda hamma kerakli asboblari bilan kelsa, siz uchun bu qulay bo'larmidi? Bu идеальный bo'lardi. Lekin hozirda ko'pchilik ustalar yaxshi kiyinmaydi, o'ziga qaramaydi. Bir xillar keladi, kiyimi yirtiq bo'ladi. O'ziga qaramagani uchun, masalan, uyda ayol kishi bo'ladi, boshqa, o'zimizga ham noto'g'rida bu. Shuning uchun qancha yaxshi kiyinib, o'ziga qarab yuradigan ustalar bo'lsa, ularga oshiq bilan pul berardim. O'zim ishim ham yaxshi bitardi shunga qarab. Bu sizga kichkina sovg'amiz. Rahmat. Yo'q, qulay bo'lmaydi, zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Albatta yaxshi. Yaxshi. Toza bo'lib tursa. Undan ham qulay bo'ladi. Undan ham yana ham qulay bo'ladi. Rahmat. Bo'ladi. Qulay bo'ladi. Qulay bo'ladi. Eng qulayi shuki. Yaxshi bo'ladi, hamma narsasi o'zi bilan bo'lsa. Ha, qulay bo'ladi. Yo, albatta, aniq usta o'zi ham o'zi nima instrument berish kerak, albatta. Rahmat aka. Charchamang aka. Charchamanglar. Ho'p. Rahmat.